Seni sevgindim. Bu hayatımda əmdi birəsiga sen kabi aşık bo'laman deb o'ylagan ekanman. Lekin nimishqidir bu yurak tezginlarimga bo'ysunmay qoldi. Men azaldan diqqat qilib boqmagan. Hatto xiyolimga keltirib boqmagan seni yaxshi ko'rib qoldim. Sen bu hayotimdagi tunji qitim mening qarang'udan qo'rqishimdan ansirab uyimga akilib qo'ygan odamsan. Apamdan o'zga meni uchun tunji qitim tamoq etib bergan odamsan. Tunji qitim qandoq yaxshi narsa uchratgan bo'lsang, eng burun men bilan tang bahramon bo'lishni o'ylagan odam yana sen eding. Sen bilan o'tgan shu kunlar xuddi bir unutilmas tushdak. Menga oxirlashmaydigan ziyofatdek edi. Tamoqni oz yesam, ko'parak yeng deyishlaring. Ochiqlansam, xafa bo'lmanga deb sho'xlik bilan ko'z qisishlaring. Ochiqimni keltirish uchun erkalab ketishlaring. Nemish bo'lsa, ko'p o'ylamang, kelgusini o'ylang. Yiningizda men bor deyishlaring quloq tubimdan ketmaydi. Bilmagan shu ko'chalar, baxtning barliq go'zalligini o'zga mujassamlagan shirin minutlar, kirgan shu tamoqxonalar, sen bo'lmaganliging uchun, sen bilan yepsiz tutashgan rishtimizni bo'ylab manganligim uchun shundoq go'zal va qisqa tuyulatdi. Sendan ayrilib qilishdan shu qadar ansiraydim. Qo'limdan kelgan hamma ishni sendan ayrilib qolmaslik uchun deb qilatdim. Agar mumkin bo'lsa, hayotimning barliq minutlarida sen uchun bir dunyo barpo qilib, ikkimizga tava bo'lgan hayotlikda yashag'im keladi. Lekin oxirida biz ayrildik. Men uchun eng muhim bo'lgan sendan ayrilgan shu kuni tunji kecha uyqusiz qilishning nima ekanligini bildim. Yurakka pichoq taqqandek og'rishning qanday ekanligini bildim. Sen qarabmi qo'ymay ketding. Rahimsizlik bilan ketib qolding. Shu kundan boshlab faqat sen bilan pechatlanib qolgan holrang aslimlarim ichida yashashga boshladim. Sen bilan mang'an shu yo'llardan menib bo'g'icha yurak puchulandi. Sen bilan birga kirgan tamoqxonalarga kirganimda bo'lsa, tamoqni yeyamay, uzoqdan uzoqqa jimjit o'ltirib ketdim. Chunki qarish tarafim sening simoying bilan to'lib ketdi. Seni eslamaslik uchun yondashib mang'an shu yo'llarda, sening hidlaring chachadigan yerlarda turmaslikni, sening simoying to'kiladigan har qanday ishni qilmaslikni o'yladim. Lekin shuni his qildimki, men sensiz gulolmaydi ekanman. Har qadamda sensizlikning to'lqinlariga g'arq bo'lib ketyapman. Sen butun hayotimga cho'nqur yildiz tortib ichilgan tikanlik gulkansan. Seni o'ylamaydigan bir daqiqalarim yo'q edi. Tamoq yeganda, yo'l manganda, boshqalar bilan paranglashganda faqat va faqat bir seni eslaydim. Bu ko'nishmi yoki kuyishmi, hech bilmadim. Lekin amal yo'q. Men qanday qilay? Sen menga mangu tava emas eding. Sening isming bilan atalgan har qanday narsa mening hayotimga tava emas edi. Men sen qoldirib ketgan shu aslimlarim ichida yashashga majbur. Keyingi kunlarim sen bilan o'tgan minutlarni eslash ichida o'tadi. Meni uyimga olib qo'ygan. Tunji qitim menga tamoq etib bergan. Men bilan tamoq yeyish uchun shuncha yiroqdan kelgan. Tunji qitim qo'lidagi narsaning yerimini menga bergan. Yaxshi narsa topsila menga bergan. Men uchun hammani qilgan. Meni rahimsizlikning chanqiliga tashlab qo'ygan seni yana sevgindim.